Bakalni menga. Nima qilyapsan? Nima hayajonlanasan? Hozir odamlarga bu yangilik desa, hamma stakan sindirishga to'g'ri keladi. Ertaga, ya'ni 2 sentyabr kuni Andijondan 2:00, ya'ni 14:00 da Safo Marva haj va umra ziyorati agentligi katta chegirma e'lon qildi. Ya'ni элитный umra safarini bor yo'g'i 850 dollardan qilib qo'yibdi. Bemalol ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, aloqaga chiqsanglar, bizni nomimizdan chiqsanglar, yana ham скидка qilib berishi mumkin. Shoshilib qolinglar. Bor yo'g'i 19 ta joyimiz qolgan. Sizlarga, bilasizlar, har doim eng zo'rini ilinganmiz. Mo, гостиница larni ko'rib men hozir hayron qolyapman. Mana qaranglar. Элитный darajada гостиница, malakali 50 boshilar, umuman sifat. Sizlar bilasizlar-ku. Abraz qori. Hamisha xalqimiz uchun yaxshi narsani yengib kelganmiz. Iroda. Iroda.